Akalar, barchaga assalomu alaykum. Sirdaryo Guliston mashina bozoridamiz. Xo'p, qiziqqanlarga bir qator Cobalt narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Qani, Sirdaryoda Cobalt narxlari qanaqa bo'lyapti deganlar uchun videoga ham bitta-bitta layk bosib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Layk bosish va obuna bo'lish, o'rtoqlar, mutlaqo bepul. Ham bu yoqda 22-yil Cobalt Style bor ekan. Xo'p, 120 ming yurgan, oq rangda, orqa крыло da краска si bor ekan, metan gazlari bilan. Mana ko'rinishi, motor holatini. Bismillah. Mana bunaqa чехол, mana bunaqa полик lari bor. 120 ming. Ko'rinishi, 1120 ming yurgan, monitor, hamma yog'i bor, o'rtoqlar. Konditsionerlar ham ishlab turibdi. Dehqon odam uyiga xo'jalik, bu tirikchilik, birinchilik emas. Aka, краска sini qanday dedingiz? Краска si mana shu крыло bor, aka, bitta o'chasi. Ha, shu крыло da bo'ladi. Hamma joyi zo'r, motor, ходовой. Hamma joyi zo'r, motor, коробка, ходовой. Hamma tomoni zo'r. Motor. Narxini qancha qilib berasiz, aka, buni? 9200 so'rayapmiz, aka, kelishtirib beramiz. 9200, savdosi bor. Kami bor, ha. Aha, tushunarli. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 91lik, aka. 91 622 622 99 00. 622 99 00, ha? 00. Bo'ladi, aka. Bozoringiz bersin, aka. O'rtoqlar, aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, akalar, navbatdagisi 2018 mexanika bor ekan. Metan gazlik. 180 ming yurgan. 180 mingga yurgani. Konditsionerlik, ABS lik, hamma yog'i bor. Крыло sida, orqa ikkita крыло sida краска si bor, yengilroq. Ha, orqa ikkita крыло da краска yengil. Tushunarli. Balon holatlari ham, ko'rinishi. So'ralyapti, kami bor. 7500, savdosi bor. Savdosi bor. Bozor savdo qilmadimi, tog'a? Savdo bo'lib berishga, savdo qilyapti. Ha, bo'lib berishga. Naqdga bo'lsa, kelishtirib beriladi chiroyli qilib. Beriladi. Nomeringiz necha, tog'a? 50lik 540. 50 kodi bilan 540. Так, 90 77 65. 77 65. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar qiziq bo'lsa. Ikkita orqa крыло da yengil краска si bor deyishdi. Aha. Ha. Orqa tomonlarini ko'rinishi. Mana bu burchagida, mana agar imkoni bo'lsa, mana shu burchakda sal ko'proq tekkan joyi shu. Ha. Bo'ldi. Qozonlar joyida hammasi. Hammasi zo'rdan. Bo'ldi. Bitta salonni ham ko'rsatib ketayin. Salon holat. Qiziq bo'lsa, o'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 2015 mexanika bor ekan. Konditsionerlik, to'g'rimi? Konditsioner, ABS lik, hamma yog'i bor. Краска si qanday ekan? Bor, oldida ozgina, orqalarda. 25-30%. Bor. Bor, ha? Detallari o'ziniki, almashmagan. O'ziniki, butun, suyagi butun. Ha, suyagi butun. Orqa butun lekin. Aha. Qancha yurgan dedingiz? 340 ming bor. 340 ming yurgan, o'rtoqlar, mana. Mana holatini ko'rinishi. Gazi bor, metani. To'rtinchi поколение gaz qo'yib. Ochiladi Google'da. 15. To'rtinchi поколение metan gazli, ko'rinishi. Motor, ходовой, aka? Ходовой o'rtacha. Yaqinda головка ko'tarib oldi. Aha. Yaqinda головка ko'tarilgan, ходовой lari o'rtacha. Mana 342 ming yurgan. Ko'rinishlari. Bo'lib, xo'p. Bir balasi bor, kelisholmagan. Mana gazi. Gaz balonlari sakam. Mana. Narxini qancha qilib beramiz, aka, buni? Endi kelishamiz endi. Qancha Bozor so'rayapsiz? 5,5 qildi berganimizga. 5,5 gacha chiqdi. 6000 ga nima bo'lsa berib yuboramiz. Oxiri taqalgan. Aha, nomerni aytib qo'ying, aka. 97lik 170 05 170 05. O'rtoqlar, aloqa chiqaverasizlar qiziq bo'lsa. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, 2022 yili bor ekan, akalar, мокрый. Краска lar toza ekan, 73 ming yurgan ekan. Ko'rinishlar. Ular. Mashina benzinda, mana. Konditsioner, ABS, hamma yog'i bor. Chiroyli holatda, yurgani ham ko'p emas ekan. Mana salon holatini ko'rinishi. Yil necha ekan uni? 22. Avtomat style. Полик lari bor. Balon holati ham yaxshi. Mana ostlar. Ichi ostini ko'rsatish maqsadida zapaskalarni yechib qo'yishgan. Chiroyli. 9400 baho so'rashdi. 9400 kelishamiz, to'g'rimi? Aha, kelishib beramiz. Aha, nomerni aytib qo'ying. 94lik 589 85 75 ga qilaverasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bozoringiz bersin, shef. Sog'. Avtosalonda mashina olaman deb yurganlarga o'rtoqlar, Chery, Changan avtomashinalari ham bozorga chiqibdi. Mana bunaqa test drive mashinalar ko'rgazmaga o'rtoqlar. Xo'p, Arizo 6 Pro. Bir tekis kelsa, 100% kelsa, Alloh salom holat. Hozir ma'lumotlarni olib o'tib ketamiz qo'lni. Aka bitta ma'lumotlarni berib yuboring Chery haqida. Ayol hayotmi? Mana bular orqalari. Avtobus turadi toshib. Bodam, pista, U мороженое bo'ladi. Aka charchamayapsizmi ishlar bilan? Yaxshimisiz, tinchmisiz? Bu salonni mashinasi, to'g'rimi? Sirdaryo, Guliston. Aha, Guliston shahrida o'rtoqlar. Chery avtosaloni bor, shuni xo'p test drive'dagi mashinasi hisoblanadi. Salonga borishsa prava bilan Aha. tekin test drive xizmatimiz bor, bemalol haydab ko'rsa bo'ladi. Test drive xizmatlari bor. Xo'p, qanaqa modellar bor aka bundan tashqari? Bundan tashqari Chery'ni barcha modellarini olib kelib qo'yganmiz. Aha, O'sha barcha Tiggo modellar 7, bor. Tiggo 8, Tiggo 9lar, Arizo 8 gibridlarimizdan va mana bu Arizo 6lardan. Hammasi naqdga, рассрочkaga. To'lov shakllarimiz hammasiga ishlaymiz. O'ziga qulay bo'lgan shaklda so'rashsa qilib berishamiz. Naqd, рассрочка, lizing, kredit hammasi bor. Hozir mana shu ko'rsatayotganimiz qaysi modeli, nechinchi pozitsiyasi? Arizo 6 Pro'ni 3-pozitsiyasi. 3-pozitsiyasi, eng puli, Eng to'g'rimi? full pozitsiyasi. Narxi nechi pul chiqadi aka? Tan narxi 280 million so'm edi. Hozirda aksiya qo'yildi. 10 million so'm skidka qo'yildi va bu skidka рассрочkaga ham amal qiladi. Рассрочkaga ham 10 million skidka. O'rtoqlar, mana bu nomerlar to'g'rimi aka? 55 592 29 ga aloqa chiqaverasiz o'rtoqlar, mana yangiliklarni zo'r bo'lgan. Bundan tashqari bu yoqda Changan modellari ham bor ekan akalar. Xo'p. Ha, bu Changan. Assalomu alaykum aka. Bitta ma'lumot berib yuboring Changanlar bo'yicha. Nechta modeli bor aka? Changanda u kishi 5 ta modeli bor. Hozir ko'rsatganimiz qaysi model Bu hisoblanadi? Changan Univ. Aha, Narxi 320 million, 357 million ikkita pozitsiyasi bor. tushunarli. Hozirda mashinani 1 yildan 5 yilgacha rasulcha qilib olish imkoniyati bor. 1 yildan 5 yilgacha. Kami 15% mashinani chiqarib beramiz. Hozir bu test drive'dagi mashinalar, Bu to'g'rimi? test drive'dagi salonga borsanglar, Gulistondagi odamlar biladigan bo'lsa, mahallada Malusni zavodida o'rniga tushgan salonimiz bor. Borsanglar, hamma modellarni bemalol borib ko'rib, test drive ko'rsanglar. Maloshni zavod degan joyda joylashgan, to'g'rimi? Tog'lar. Bosma crossoverlar bor, Changan CC55 plus 3 Mana bu millionga. crossover. Gap yo'q. Sedan varianti. Tog'lar aloqaga chiqaverasizlar. Yangi aksiya bo'lyapti. Aha. Mustaqilligimiz 35 yilligiga 35-35 degan aksiyasi bor. 35% boshlang'ich to'lov qilib, 35 oygacha 5% o'zini puli rasochkaga bo'lib to'lasa bo'ladi. Ha, 35% boshlang'ich to'lov, 35 oyga 5% o'zini puli. 5%. Qaysi nomerlarga aloqaga chiqsin aka? Telefon nomer aloqaga chiqishga. 93lik Aha, 321 aha. 11 26. 321 11 26 93 kodi bilan o'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka salomat bo'lasiz. Zo'r yangiliklar bo'libdi akalar.